Bir adam hazır prezidentimiz devletimizde yüzü bo'lib devletimizde ifade qilib turgan odam. Bunu hakaret qilgan odamni biz hamiyatimiz qo'zish kerak. Bizni prezidentimizni kimdir hakaret qilsa, orus mu, nemis mi, amerikalik mi, qayerlikdir odam hakaret qilib chiqsa, biz unga javob berishimiz kerak. Xalqni xoinlardan qo'rqadigan odam emasmanmi? Sizlar xoinsizlar ha. Haqiqatda xoinsizlar sizlar. Biz emas. Uyalmaysizlarmi? Ey, o'zingizlar talab qilayotgan qonundan chiqmagan holda harakat qilamiz. Antdan domlalar chiqadi. Nimamish? Prezidentimizni haqorat qilganiga biz hamiyatimiz bo'lishi kerak, gapirishimiz kerak edi Mujtubanov. Kim? Namanganlikmi, qatli domla. Sanda hamiyat bormi san? Munofiq to'nni kiyib olgansan o'sa. Antda qizlar yig'lab yuribdi rus tiliga egzaminga kirmasdan 5-6 ta o'sha san musulmonligini talab qiladigan o'rangan qizlar. Hamiyating bo'lsa chiq gapir. U uyalmaysanmi? Alloh farz qilgan. Bizani farzandlarimiz ochuv chochuv yurmasdan ro'molga o'ranibdi. Alloh nasib qilibdi, kirgizmaysanmi egzamga deb gapir agar duxing yetadimi? Erkak bo'lsang agar. Allohga xizmat qiladigan odam vijdonsizligini qara. Allohdan qo'rqmaysizlarmi ertaga nima deb javob berasizlar sizlar? Yo garantiya berasizlarmi ertaga sizlarni ham farzandingizlar yo sizlarni avlodingizlar sizlarga o'xshab mana shunaqa odamlarni ustidan tergab zo'ravonlik qilishiga. Aql man Allohni himoyasidagi odamman. Zo'ring kel Allohdan zo'ring kel qani oldimga. Bu odam charchab ketdi. Man qanchalik bu kelganimdan beri man bir oydan beri tahdidni ichidaman. Bu man nima noto'g'ri ish qilyapman? Nima noto'g'ri ish qilyapman? Yo sizlar haqiqatan yo'qmi? Yo davlatni o'g'irlik qilyapman? Yo man monopolistmanmi sizlarga o'xshagan? Yo sizlarga o'xshagan korrupsionermanmi? Yo poraxo'rmanmi? Yo xalq haqini yo'qmanmi? Yo haq huquqini poymol qilyapmanmi xalqqa? Man shu xalqimizning haq huquqini sizlar poymol qilayotganingizga qarshi turib kuzatyapman. Man Allohning himoyasidaman. Zo'ring kelur, zo'ring. Top top bo'lib kellaring.